Sevgan yo resmindek sevmasa, kelaman deb aldab kelmasa, hatto sizga parvo qilmasa, o'shanda men sizga armon bo'laman. Sizga mendek mehr bermasa, holingizni bir bor so'ramasa, mendek sodiq bo'la olmasa, o'shanda men sizga armon bo'laman. Bir kun qadrim bilib qolarsiz. Balki yig'lab, balki kularsiz. Ne bo'lsa ham, bir kun kelib eslarsiz. Lek o'shanda men sizga armon bo'laman. Alamlarga makon bo'lasiz. Hijronlarda dodlar solasiz. Balki menga zor ham bo'larsiz. Lek o'shanda men sizga armon bo'laman.